Vestminsterda o'qiydigan qizlar uchun makiyaj qilamiz. Vestminsterda o'qiydigan qizlar ozgina jiddiyroq business lady bo'lgani uchun ularga персик rang va розовый rang тени lardan foydalanamiz. Yuzga esa tabiiy румяна lardan foydalanamiz. Lablarga esa iloji boricha tabiiy блеск dan foydalanamiz. Makiyaj ko'p emas, lekin juda chiroyli va элегантный bo'lishi kerak. Manga obuna bo'lib, qaysi o'qishda o'qishingizni kommentariyaga yozib keting. Balkim keyingisi sizni institutingiz bo'lishi mumkin. Vestminsterda o'qiydigan qizlar uchun makiyaj qilamiz. Vestminsterda o'qiydigan qizlar ozgina jiddiyroq business lady bo'lgani uchun ularga персик rang va розовый rang тени lardan foydalanamiz. Yuzga esa tabiiy румяна lardan foydalanamiz. Lablarga esa iloji boricha tabiiy блеск dan foydalanamiz. Makiyaj ko'p emas, lekin juda chiroyli va элегантный bo'lishi kerak. Manga obuna bo'lib, qaysi o'qishda o'qishingizni kommentariyaga yozib keting. Balkim keyingisi sizni institutingiz bo'lishi mumkin.